assalomu alaykum azizlarim mana yigirmanchi dekabrga ham sanoqli kunlar qoldi yigirmanchi dekabrda nima bo'lishi esingizda bormi yigirmanchi dekabr kuni men sizlarga toshkent shahridagi renessans restoranida katta pullarga ochilish mavzusida jonli trening o'tib beraman treningdan so'ng biz sizlar bilan birgalikda ikki ming yigirma uchinchi yilga maqsadlar qo'yamiz va maqsadlarga erishish borasidagi qadamlarni mening couching treningim orqali batafsil qadamma qadam yozib chiqamiz undan so'ng esa sizlarni shohona bazm kutmoqda birgalikda yangi yilni nishonlaymiz azizlarim bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar sanoqli joylar qoldi haliham ulgurasizlar chunki obunachilarimiz chunki obunachilarimiz ko'p o'quvchilarimiz ko'p buni bilasizlar restoran kichkina joy uni hech qanaqasiga cho'zib bo'lmaydi kattartirib bo'lmaydi shuning uchun albatta o'z joyingizni egallab yozilib qo'yinglar aytmoqchi vip joylar bor yo'g'i sakkizta joy qoldi shuning uchun agarda siz vip paketini olmoqchi bo'lsangiz unda hoziroq adminlar bilan bog'laninglar chunki bu joylar tugab qolishi mumkin azizlarim sizlar bilan mana bir necha kundan so'ng yigirmanchi dekabrda jonli uchrashamiz mening energiyamda mening auramda mening polymda siz katta pullarga ongingizni dasturlaysiz va tabiiyki ikki ming yigirma uchinchi yilga o'zlaringiz uchun orzular xaritasi va maqsadlarga erishish qadamlarini tuzib chiqasizlar bu ikki ming yigirma uchinchi yilda siz A bu esa 2023 yilda aniqlikni ko'rishingiz va orzu maqsadlaringizga oson va yengil erishishingizga yordam beradi azizlarim biz sizlar bilan bilamiz bizning dasturlarimiz bizning hayotimizga o'zgartirish kirita olishga qodir ekanligini shuning uchun albatta treningga kelinglar bu treningda o'zingiz uchun bilim olinglar tajribaga ega bo'linglar va shohona bazmda men bilan birgalikda bitta restoranda o'tirib yangi yilni nishonlanglar azizlarim demak bir necha kundan so'ng yigirmanchi dekabr kuni sizlar bilan birgalikda toshkentda uchrashguncha albatta kelinglar